Tadbirkor biznesmen akalarimiz uchun yaxshi lokasiya, yaxshi joy topib qo'ydik. Bu yog'i O'smat shahardan kirib kelish bo'ladi. Noturar binomiz. Bu binomizning hovlisi mana ko'rishlaring mumkin. Bu tomoni tosh bilan, bu tomoni mana devor ko'rsalaring, o'sha o'rtadagi joy bu hovlisi. Hovlisi ham juda katta ekan. Bu yoqda binomizning o'ziga ichiga mana kirib kelish qismi anchadan buyon ishlatilmagan. Shuni hisobiga ozgina remont talab bo'lib turibdi. Umumiy xonalar soni esa 13 ta ekan akalar, e'tiborli bo'lamiz. Juda zo'r variant. Avval choyxona bo'lib ishlagan bu yer, hozirda ishlatilmasdan turibdi. Yana qaytadan olib choyxona, restoran sohasida ishlatsangiz zo'r variant. Bu tashqi ko'rinishi 19 metrga 40 metr ekan akalar. Zo'r variant. Tashqi ko'rinishi ham ozgina remont talab bo'lib turibdi. Bu yoqda archalar ekilib qo'yilgan, tashqariga kravatlar qo'yib ishlatsa ham bo'ladi. Choyxonamizning umumiy yer maydoni 2 gektarni tashkil qilgan. Juda ham katta joy akalar. Videoga bitta like bosib, hoziroq bizga obuna bo'ling va biznesmen akalarga videoni yuborib qo'ying.